Родной lar, assalomu alaykum. Biza yo'l yo'lakay o'yinimizni shartini bajarishga tayyormiz. Aniqroqi, mushtariy tayyor. Mushtariy tushgan shartni 2-3 odam aytdi, shu shartni bajarsin deb. Любой qizni boshida bor shart bu, kampir bola vaqtidan, qiz bola vaqtidan, любой vaqtidan ketadigan shart, hozirgi zamonda qisqarib ketgan ishlardan biri. Lekin bizning Dehqon supermarketimizda любой narsani iloji, sharoiti bor. Start! Non yapaman o'xshatib, Rafidani qaqshatib. Non yapaman o'xshatib, Rafidani qaqshatib. Enam aytsam etmeydi, enam aytsam etmeydi. Tandıra bo'yim yetmeydi, tandıra bo'yim yetmeydi. Johnny Karavan. O'zing yoqdingmi? O'ynatasanmi? Bismillahirrohmanirrohim. Rafidani qaqshatib yoqdim. Молодец. Shart bajarishi shunday bo'ladi, yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bizlar ham bajaramiz axir.